500 metrdan nariroqda qabriston borligini bilasiz. Ro'ldamisiz yoki ro'lni yonidamisiz? Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Qul huvallohu ahad, Allohu somad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuvan ahad. Parvardigor, mana shu o'qigan suramni savobini qabr egalariga hadoya qildim, oxiratlarini obod qilib, o'zing bularni mag'firat qilgin. Allohu akbar, qisqagina. To 500 metrgacha buni bemalol o'qib, bemalol duo qilishingiz mumkin. Rasululloh aytdilarki, o'sha qabristonda qancha mayyit yotgan bo'lsa, o'sha sura, Ixlos surasini o'qib duo qilganga o'shancha ajr savob beriladi deganlar. Nechta mayyit yotgan bo'lsa. Uni sizu bizlar sanob chiqa olmaymiz nechta mayitligini, lekin uni hisobi Allohning dargohida bor. Nechta mayit bo'lsa, o'shancha ajrni o'sha qabriston yonidan o'tayotib qabr ahliga mag'firat so'ragan, istig'for so'ragan insonlarga dedilar.